endi mahalla xalqini yetkirdim. Mana shu shunday fikrim bor edi. Mahalla xalqi, ya'ni siz shu shunga qaraysiz degach, mahalla xalqi bir xutlab oldi. Hatto hajda bo'lgan hojilarimiz da hamda endi bo'lmagan hajda bo'lmagan kishilar o'zlari degan xutlab oldilar. Ayda hazrat, bu ish bir kerakli ish, ya'ni bir yaxshi ish. Shu shuni davom etdik deb xutladılar. Alloh rahmati bo'lsin ularga. Hamma shu ishni shunday ravishda boshlab yubordik. Kim ko'pmidir buldira olgancha har kishi endi biz endi bir zo'r ko'lamni ақша ravishida to'g'ri oy sayin ham kimdir masalan qay bir yoshlar bo'ldi, oy sayin 100 tanga kiritdi. Shulay deb. Kimdir anda oy sayin 500 tanga kiritdi. Ya'ni shulay deb har kishi o'z ulushini yil davomida kirdi, berdi. Hamda endi mana shu yilda bir summaga yetkach, endi biz ani endi bir haj qilib summasini yetkach, mumkinchiligi bo'lgan yetkach, biz endi ani mahalla xalqi orasida saylab topshirgan bo'ldik. Eng birinchi sharoitda shartlar qo'ydik. Nima uchun? Chunki Qozon shahari bo'yicha jibara tugul aynan shu mahalla xalqi orasida bo'lgan, mahallaga jonim bergan, shu mahallada aktiv qatnashgan endi mahalla kishisini birinchi shart etib qo'ydik. Ikkinchi shart ani hajda bo'lmovi, ya'ni hajda bir taqdirda bo'lmagan kishini endi shart etib qo'ydik. Uchinchisi aning o'zini haj qilishga tilagi bo'lib. Ya'ni kimdadir kuchlab deb yoki endi mana sen barasan endi kesakdan gana tugul, endi oldin biz mahalla xalqini aytdik, kimning haj qilishga niyati bor, murojaat etkizib xalqqa murojaat etdik. Shu mahalla xalqi endi shunda qatnashib o'zlarining ismlari qoldirdilar. Ham shular orasida endi shubaga yasadik. Shubaga yasab, shu bir kichkina bolaga shu kishilarning haj qilishga tilgan kishilarning ismlari endi yozilgan qog'ozni oluvni so'radik. Endi shu bola endi Munazzafar abizini endi olib, endi Alloh taolo rahmati bilan shu nasib bo'ldi. У меня эмоции были возвышенные. Я даже передать, чтобы эти эмоции передать, настолько было, радость была в душе у меня, на сердце была радость такая была. Я потому что об этом мечтал, да, и откровенно говоря, я сознавал, да, что очень тяжело мне будет поехать, да, средств не смогу собрать. Во-первых, я и как инвалид, средств мало, и здесь, когда мне сказали, что выиграл путевку, альхамдулилля, я просто благодарю Аллаха, да, благодарю. Альхамдулилля, что он поможет. И всем, которые в нашем хале, то есть всех наших прихожане, которые есть, всем и благодарность уже огромная.